Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Kirib kelayotgan hayit bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Aziz obunachilar, ertaga xo'p nasib bo'lsa qo'y olib kelish kerakmi yo biron xizmat bo'lsa aytib beringizlar. Inshaalloh iloji boricha borib xizmatlarimizni qilamiz. Uchun yildan xizmatini qilatan palla keldi. Ertaga Qurbon hayit bayramiga. Aziz obunachilar, Peterdalar ko'pchiligi so'rayapti. Xo'p, namoz qayerda o'qiladi deb. Agar shu videoni ko'rib turgan bo'lsalaringiz, kommentariyaga yozib qo'yingizlar, qayerda o'qilishini. Bir-ikki kishilar boramiz deyapti inshaalloh. Zakaz qila berasizlar ekrandagi nomerga. 24 soat ishlaydi. Bitta-bitta like bosib qo'yish, eslaringizdan chiqmasin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.